Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun Caesar salatini tayyorladim. Buni albatta sizlarga qisqa vaqt ichida ko'rsatib o'taman videoyimni. Birinchi bo'lib bizga karis garam kerak bo'ladi. Mana buni yaproqlarini, barglarini o'zimizga kerakligini ajratib olamiz. Hammasi ketmaydi. Garamni buni mana endi bir xilda qilib, xuddi shu holda nosda turg'ib kubik shaklida to'g'rab olamiz. Katta kichikligini o'zining tablangiga ko'ra to'g'rashlay mumkin. Menimcha xuddi shu hol to'g'rash o'rtacha me'yorda bo'lsa kerak. Mana bir xilda qilib kubik shaklida to'g'rab oldik karamni. Endi tovuq go'shtini suvda qaynatib pishirib olgandim. Buni somon shaklida qilib to'g'rasigan bo'laradi. Maydaroq qilib iloji boricha bichoqda to'g'rab chiqamiz. Pishib yumshoq bo'lib tayyor bo'lguncha qo'lda ham bo'lsa bo'ladi. Men tekisroq chiqish uchun bichoqda to'g'rab chiqaman. Buni bir xilda qilib tovuq go'shtini ham to'g'rab oldik. Endi bunga konservalangan tayyor makka jo'xori bor. Bu shunda buni hammasi ketmaydi. Hozir ozginagina salat tayyorladim. Yarmi ketadi. Yarmini to'kib olamiz. Endi bunga bedana tuxum sovuramiz. 12 dona bedana tuxumi bor ekan va 2 dona o'zimiz oddiy tuxumdan qo'shib yubordim. Buni o'rta bedana tuxumlarni o'rtadan to'g'rab olsak bo'laveradi. Katta tuxumlarni maydaroq qilib to'g'raymiz. Endi bodringimizni ham 4 dona yetadi. Buni ham xuddi shu shaklda 4 burchak qilib to'g'rab olamiz. Razmerlarini avvalgi mahsulotlarimizga tengroq qilib to'g'rasagan bo'laveradi. Mana bodringimizni ham to'g'rab oldik. Hamma masallarimiz o'sha tayyor bo'ldi. Birinchi bo'lib tovuq go'shtini yoyib chiqamiz. Ustidan bodringimizni ham bir xilda qilib ketma-ket ustini yoyib chiqamiz. Endi buni ustiga karis garamimizni ham sekin astalik bilan karamimiz ozgina qolgan mahsulotlarimizga ko'ra ko'proq. Asosan bu salatimizga asosan karam maza baxsh beradi. Shuning uchun ozgina ko'proq solamiz. Va oxirida tuxumimizni solib pevasida makka jo'xorimizni ham sovuramiz. Endi bunga mayonez solamiz. Endi buni sekin astalik bilan aralashtirib chiqamiz. Mana salatimiz ham tayyor bo'ldi. Aralashtirib tayyorlab oldik. Albatta hammaga yoqadigan salat, albatta tayyorlab ko'rmaganlarga tavsiya qilaman. To'yimli va mazali. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Videolarim yoqayotgan bo'lsa, albatta izohlang, kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.